o'zining shinam va hamyonbop uylari bilan aholi ishonchini qozongan xonsaroy qurilish kompaniyasi yangi mega tower deb nomlangan turar joy majmuasini foydalanishga topshirdi qarang o'n yil avval navoiy shahrida o'z ishini o'z faoliyatini boshlagan mana shu xonsaroy kompaniyasi hozirgi kunga kelib o'zbekistonning eng so'lim lokatsiyalarida eng chiroyli bo'lgan uylarni sizni e'tiboringizga havola etyapti xonsaroy brendimiznidunyolarga tanitamiz xonsaroy qurilish kompaniyasidan ikki xonali uy olganmiz e, bu Xonsaroy tanlashimdan maqsad sharoitlari e, yaxshi moliyaviy tarafdan ancha qulayliklar ega e, e. e, bu uyni man to'g'risini aytsam o'g'limga sovg'a qildim hali kichkina bo'lsa ham lekin katta bo'lganda kerakli anaqa boshqalarga ham maslahat beraman chunki moliyaviy tarafdan ancha qulay to'lov usullari oson Planirovkalari ham yaxshi va topshirish obyektni topshirish o'z vaqtida shuning uchun va xonsaroy qurilish kompaniyasini rahbarlariga quruvchilarga hamma moliyaviy bo'lim xodimlariga va barcha barcha ishchilariga katta minnatdorchilik aytaman bundan keyin ham juda judayam yaxshi proyektlar qilishsin va biza xaridor bo'laylik endi keyingi navbat qizimizgaendi xudo xohlasa olamiz haytek uslubida qurilgan yangi majmuada 120 yuz yigirmata xonadon mavjud o'n to'qqizinchi avgust kuni bo'lib o'tgan tantanali ochilish marosimida yuzlab <laughs> aholi vakillari hamda internet olami yulduzlari shou biznes vakillari ishtirokida yangi xonadonlarning kalitlari o'z egalariga topshirildi ulkan parvozlar tilab qolamiz aziz do'stlar eng sevimli qo'shiqlarimiz sizlar uchun Xon xonsaroyni ustunligi uh, birinchi navbatda bularni dizaynida uh, uylar ham fasadi juda ham bir boshqacha qurilgan yevropa uslubida bunaqangi uyda yashash men uchun juda ham orzu bo'lgan juda ham niyat qilgan edim shunaqa uylarda yashashni allohga behisob shukr deyman o'zimni didimdagi o'zimni anaqamdagi orzuyimdagi uyni topdim deb hisoblayman juda minnatdorman bulardan bizaga biz, biz masalan shu uyni olganimizcha ko'p uylarni ko'rganmiz lekin bizga joylashgan joyi ham и e, uy uh, o'zi balandda joylashgan havo tegib turadigan joyda keyin sharoitlari tepada anaqa dam olish anaqalari bor ekan pastda bolalar o'yingohi bor parkovkalar bor bu eng ail jamoa har birsoo'yladi boxom saroy go'zal toshkentimizga